barchaga alangali salom. Bizni kuzatib borayotgan obunachilarimiz va podpischilarimizga bugun bir noxush xabar. 3 iyul 2019 yil Toshkentda, ya'ni Yunusobodda kuchli yomg'ir yog'ib, shu nisbatan yo'llarda sel keldi. Yomg'ir juda kuchli yoqqan, chunki bunaqa sel kelmagandi Yunusobodda, yo'llarda bunday bosib qolgan. Kamida 30-40 cm'dan baland suv kelib, sel bosib qoldi. Daje mashinalar oqib kelib, mana shu peshxotdaligi bitta Nexa ko'ndalang bo'lib qolgan, oqib kelib yuqoridan selga tiqilib qoldi. Buni hozir 10 kishi bo'lib tortishadi, ko'tarishadi, chiqarish olmaydi. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, albatta ko'rasiz. Juda kuchli suv keldi yo'ldan. Kamida 30-40-50 cm balandlikda suv oqyapti. Mana o'zingiz ham ko'rib turibsiz. Qo'limizdan kelgancha sizlarga yangiliklardan va boshqa narsalardan ko'rsatishga harakat qilamiz. Manaki odamlar 10 kishidan ko'p bo'lib Nexani chaqiraman deyapti, lekin chaqirisha olmayapti. Nexa oqib kelib, shu yerda tiqilib qolgan mayda ariqchaga. Shu qo'ldan kelgancha sizlarga yaxshi-yaxsh videolar qo'yib, yangiliklardan ham qo'yib ko'rsatib boramiz. Bizning kanalga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'yib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Aziz obunachilarimiz, biz sizlar uchun qo'ldan kelgancha xizmatdamiz. Kuch birlikda do'stlar. Shunday qilib, Toshkentda kuchli yomg'ir yog'ib, do'l yog'di ayrim joylarda do'l va yomg'ir yog'ib, kuchli sel keldi. Mana shunday holatga yuz keldi. Ya'ni yo'llarda mashinalar yurishi qiyin bo'lib qoldi. Suv juda ko'p kelgan, o'zingiz ham ko'rib turibsiz. Odamlar hammasi ko'rib qarab hayron qolyapti. Bunaqa suv umuman kelmagan deb aytishyapti daje. Yog'ingarchilik qattiq bo'ldi. Shu nisbatan yo'llarda suv juda ko'p kelib chiqib, mana shunday holatda tashkil etdi. Videoni kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Qo'ldan kelgancha videolar olib ko'rsatishga harakat qilamiz. Xayr, sog' bo'linglar, ko'rishguncha.